Manday odamni o'zgartirib bo'lmaydi. Odamlar har xil bo'ladi. Borki ko'ndirish mumkin, borki aytaylik qo'rqitish mumkin, borki aytaylik uni mana shunday harakatlar bilan yo'lidan qaytarish mumkin. Mana o'z Ming yaqin odaming bo'lsa ham boru, haqiqatni qabul qilgisi kelmaydi. Basharasiga gapirsangchi, sandan yomon odam bo'lmaydi. Qayoqdagilar unga paxta qo'yib, yolg'on gaplarni gapirib yursa, qiyomatligim, jigarim deydi. Boshimni egmagin nomard nokasga. Muhtoj qilib qo'yma nasabi pastga. Qadrimni baland qil, teng qilma pastga, o'zingdan o'zgaga zor qilma, Alloh. Xudoyimga solib qo'yaver. Manzilingga tezroq yetasan. Ko'rmaganga olib ketaver. Ko'rmaganday.